Qarang, qizlarda ikkita, sigirda to'rtta. U nima? Sut beradigan. Noto'g'ri. To'g'ri javoblarni kommentariy yozib qoldiringlar. Qarang, bizdan oldingilar ajdod, bizdan keyingilar avlod. Biz kimmiz? Hozirgi zamon. Noto'g'ri. To'g'ri javob bersangiz, ISFC universitetidan sovg'a yutib olasiz. GAI patrul xizmati qaysi mashinani to'xtatmaydi? To'xtagan mashinani to'xtatmaydi. Noto'g'ri. To'g'ri javoblarni kommentariyaga yozib qoldiringlar. Samarqandda 7000 dan ortiq talabani bir vaqtda o'zida o'qita oladigan xususiy institut borligini bilarmidingiz? Xalqaro akkreditatsiyadan o'tgan kunduzgi va sirtqi shakllarda ta'lim olishingiz mumkin. Eng muhimi, bu yerda oladigan diplomingiz butun dunyo miqyosida o'tadi. Ishoninglar, o'qishga kirish umuman qiyin emas. Biz uddaladikmi, demak siz ham uddalaysiz.